Leksiyalarımızı davamlaştırmaz, hürmetli vatandaşlar. Bugün çizlağa 2021 yıl 3. ayının 18. günü. Öndeki mavzumunda vatandaş. Amerika Qo'shma Shtatları axboroti. Tayvan azaldan Jungoning bir qismi bo'lgan emas deb ko'rsatdi. Mavzuda xabar 3. ayning 17. kuni OneWeb orbitida e'lon qilindi xabar. Bundaq boshlandi. Amerika Qo'shma Shtatları Davlat Mudofaa axborot jurnali 15. kuni xabarda bundaq ko'rsatdi. Davlat Mudofaa amaldorlari endi Tinch okeani rayoni vaziyatini tasvirlaganda mundaq ko'rsatdi. Biz tuning oxirgi leksiyat mushu so'zlagan edik, lekin bu endi bugun keldi. Beijing endi Tinch okeani rayoniga intayin zo'r xiras elib keldi. Cümleden Tayvanni birlik keltirishni o'z ichiga olgan holda Tayvanni hukmronlik doirasiga elib kirmoqchi bo'ldi. Lekin Tayvan azaldan Jungoning bir qismi emas. Esingizda bor vatandaş, ahirda so'z aytib qistirib qo'yaylik ikki jumla. O'tgan yili 11 ayning 12 kuni sobiq davlat ishlar kotibi Mike Pompeo Tayvan Jungoning zemini emas edi. Oradan bugun taxminan 4 oy vaqt o'tdi. Endilikda Amerika Qo'shma Shtatlarining Davlat Mudofaa Ministerligining jurnalida, masalan, Davlat Mudofaa axboroti jurnalida e'lon qilingan bir parcha maqolada Tayvan Jungoning zemini emas. Endilikda to'lig'i bilan dal ayon va oshkora holda bugun nemish bo'ldi? Jungoning qora darvozasi chekildi. Vatandoshlar, Jungoning qora darvozasini Amerika Qo'shma Shtatlarining Davlat Mudofaa Ministerligi chekdi. Aytganda degini hukumat amaldori deyli. Masalan, sobiq davlat ishlar kotibi Mike Pompeo ham bu qatam qilsa Jungoning qora darvozasini chekkuchilar Amerika Qo'shma Shtatlarining Davlat Mudofaa Ministerligi. Shigalgan holda Tayvanni hukmronlik doirasiga olib kirmoqchi bo'ldi. Lekin Tayvan azaldan Jungoning bir qismi emas. Amerika bu rayonda erkinlik ve echivitishni ishga oshirish uchun ittifoqdoshlar bilan hamkorlikni kuchaytirgandan boshqa, ya'ni Jungo tarafining harbiy ishlar iqtidoriga davomli diqqat qilishi lozim. Xabarda mundaq tilg'ilindi: Tayvan Jungo vaziyatidan boshqa Jungo Janubiy dengizda, Sharqiy dengizda qurilish elib berib, raketa qochilib, Amerika, Afg'oniston, Iroq urushi qilgan fursatdan foydalanib urush qilish tajribasini o'rgandi. Maqolada yana mundaq tilg'ilindi: endi Tinch okeani rayoni intayin keng, ko'p xilligi yuqori, lekin NATO'dak, Yevropa ittifoqidagi tashkilotlar kam. Asiya endi Tinch okeani rayonida NATO'dak, Yevropa ittifoqidagi tashkilotlar kamdir. Hozir har qaysi davlat boshliqlari har tarafli hamkorlikni taraqqiy qildirmoqchi bo'layotdi. Balki Amerikaning eng muhim quroli ittifoqdoshlardir. Ya'ni ittifoqdoshlik to'g'ridir. İttifaqdoshlar to'g'ri hosil qilish bu Amerikaning eng muhim qurolidir. Hozir shartnoma imzolaganlar jumladan Koreya, Yaponiya, Filippin, Tayland, Avstraliya, Yangi Zelandiya. Prezident Joe Biden yaqinda Avstraliya, Yaponiya, Hindiston davlatdoshlari bilan 4 taraf suhbati o'tkazganligi bir yangi taraqqiyot yuzlanishidir. Gerçi shundoq bo'lsa, Amerika Qo'shma Shtatlari endi Tinch okeani rayonida yana boshqa tahdidlarga duch keldi. Shimoliy Koreya, Rossiya,
zo'ravon radikalistlar faoliyati hamda Okeaniya davlatlariga cho'nqur ta'sir ko'rsatgan klimat o'zgarishi. Okeaniya davlatlariga cho'nqur ta'sir ko'rsatgan klimat o'zgarishi. Bular qo'shilib yuqumli virusning yetib kelishi bu xil ahvolni murakkablashtirib o'tdi. Amerika Qo'shma Shtatlari endi Tinch okean qo'mondonlik o'rni erkinlik va echivitishni ishga oshirish uchun yaxshi boshqarishni qo'llaydi. Burayni tajovuzchilikni cheklaydi. Shuning uchun bu xiristlarga Amerika Qo'shma Shtatlari to'g'ridan to'g'ri javob qaytarishi lozim.